Nechinchi aprel edi bugun? 12. 12 aprel. 2023 yil 12 apreldan. Mana o'pga kelgandi hozir. Chorshanba. Ravoj terishga chiqyapmiz. Kechki 17. Kechki 17 yo 42 ga. Xudo xolsa og'iz ochishgacha tushib qolarmiz ro'zayda. Sayohatimiz boshlandi. Sharor Rashidov tumani Vobsoy qishlog'iga tegishli. Mana ravochlar o'zi chiqib boshlagan. Hali kichkina ekanda. Mana ravoch. Hali juda ham kichkina ekan, buning pichi bor. Mana kattaroq ravochi bor ekan. Mana o'sha mashhur Jizzaxning tog'larida o'sgan ravoch. Yeganlar bo'lsa like bosib qo'yinglar. Buni bilmaydigan ham ko'p lekin. Bahorda o'sadigan ravoch. Jizzaxda mana bahor aprel tog'larda o'tlar zo'r bo'lgan ravochlar ham yaxshi o'sgan mana ravochni yeganlar bo'lsa like bosinglar ravochdan o'zi qaytyapmiz shuncha bugungi hosilimiz mana ravoch Jizzax tog'larida. Buni chet elliklar ko'rsa nima deydi bular? O't tergan deydi. Buni ko'rganlar "O" deydi. Ana.